Men bu yerga davlatimiz rahbarining topshiriqlari bilan keldim. Muammolarni ko'rishga, tahlil qilishga. Bu nima vatanparvarlik beradi? 100 marta gapiryapman shu ishni. Mehnat o'tasizlar maktab ichida mazmun bo'lsa. Shu sandvich paneli bilan maktabga chiqib mumkin. O'ylaylar. Tahlil qilish kerak. Endi biz yangi O'zbekiston quryapmiz. Rыночный ekonomikaga chiqyapmiz. O'shanga bu sistema tagidan chiqarib beraylik. Shu muammoni Xona yetishmovchilik hisobiga 2-3 ta xodim bitta xonada o'tirib xizmat ko'rsatyapmiz. Nechta onlarni absolvent 16297 ta aholi bor. Hammasi sterilizatsiya bo'lyapti. Endi ikki stolовая. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi ko'rdinglar. Ikkita naryad alohida erkaklarimiz uchun, hozir bu ayollarimiz uchun xolos joylarimiz. Buzib tashlaymiz deyman klinikalaringizni. Boshqatdan quramiz. 1 yilda quramiz. Yozing masalalaringizni. Mana shunaqa muammo bor. Yana shuncha kutgan, bir oy kutganingiz yana so'lib ketyapti. Qishda gaz bormi? Ammo bu bo'yicha birma-bir razvo qilib chiqdik. Hammasiga mo'ljallab Hadga masalani yechib oldik. Rahmat sizlarga ko'rishguncha.